Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, hurmatli YouTube kanal obunachilari. Bugungi videomiz Farg'ona viloyati Ma'lon shahar Kaminataxta bozoridan Tere bozorlarini narxlarini, razmerlarini aytib o'tamiz. Tere bozorimizda borki to'sin, strapilar, xari mahsulotlarini narxlarini aytib o'tamiz sizlarga. Qo'limizdan kelgancha bozorimizda narsalarni ko'rsatib o'tamiz. Videomuz yoqqan bo'lsa albatta kanalimizga obuna bo'linglar va albatta like bosishni unutmanglar. Xo'p, aka menga yordam berasiz endi strapilar va xari to'sinlaringizni narxlarini aytib berib turasiz endi. Bu vassadan kelaylik, bir boshdan aytib o'tamiz aka. O'zingizda bor narsani bo'ladigan shu bir hatto 10 kunlik davom berdi narxlarini aytib beraverasiz. Vassamiz 1 kvadrati 15 000 so'mda. Xo'p, lapet chiqqan vassamiz aka, katta-katta bo'lib. Bir qatorda 4 kvadrat bo'ladi. 2 ga 2 bu. 15 ming so'm bo'ladigan 15 ming mi? 15 ming. Xo'p. Xarilarimiz 4 metrli ekan. 4 metrli xarimiz 1 metr 60 ming mi? 15 ga 15. 18 ga 16 razmeri. 15 ga 15 50 ming. 15 ga 15 50 ming so'm. Sizda bormi shularda? Mana bular 15 ga 15 ha? 50 ming so'm 1 metri. Ha, bunisi nechchi? Bu 6 metrli 75 ming. 6 metrli 18 ga 18 razmeri 75 ming so'm 1 metri. 18 ga 16 ni 18 ga 18. 18 ga 18 ha bu 4 metrli. 75 ming mi? Kattaligi 1 metri 75 ming so'mda. Xo'p, to'sinimiz 4.5 metrlimi? Har xil to'rtta kichik 100 ming 120. 4.5 metrli to'sinimiz. Buni necha pul qilib beradi endi? Bo'ladigan, qo'lga tegadigani aytib o'ling. Yoqib qolsa, xudo xolasa telefon qilishib, zakaz berishadi, olib ketamizda bir yo'li. 120 ming so'm, 100 millik ham. 120 ming so'm bu, mana shu turgan. Katta. 4.5 metr. Hop, bunisichi, strapilar? Strapilar 4 metrli. 30 ming so'm baquvvati. Maydarog'i bor, 20 ming, 25 ming. Bu 30 ming so'm bir donasi. 4 metrligi? 4 metrli. Katta kichigiga qarab 100 ming, 120 ming. U 4 metrli bo'ladimi, 4.5 metrlimi? 10-14. Mana shu 4 opachkamiz 4.5 metrli bular. Necha pul qilib beramiz ular? 120 ming. 100 mingdan 120 minggacha. Mana yonida turgan 4 metrli 70 ming, 60 ming. 60 ming. Hozirgi to'sinlarimiz mana yaqinroqdan olyapman. Kattaligi katta. Baquvvat kuruyli. Kelib ko'rsalar ham xudo xolasa Tere bozorimizda ishlaring 100% ga bitib ketadigan darajada mahsuloti bor ekan akamiz o'zida. Bunisi ayvon to'sinlari sal kichikroq. 60 ming so'mdan qilib beraman dedi bir donasini. O 5 metrlik to'sinimiz mana. 130 ming so'm ekan bir donasining narxi. Strapilamiz 5 metrlik. Necha pul qilib beramiz buni? 40 ming qilib beramiz. 5 metrlik strapilamiz bir donasi 40 ming so'm. Kami bormi, ozmi, yo'q? Yo'q. Bo'ladigan. 50 ming kami bor. Keyingisi 5 metrli to'sinimiz ekan bu ham. 130 ming bu ham. To'sinimiz 5 metrli. Bir donasi 130 ming so'm. Kuruvlik to'sinlarimiz. Strapilar 5 metrli bu ham 40 ming so'm bir donasi.
Hop, bular tosun meni keng 4 metrli, ha? 60 dan qadar, 70, 100 dan ko'p ketdi. Bir donasi 60 ming so'mdan. Targan 4 yarim 1. Hop, mana shu 2 o'pachka 4 metrli tosunimiz ekan. 60 ming, 70 ming so'mdan qilib berar ekan bir donasini. Hop, bitta pachkada 15 ta bo'ladi. 4 yarim metrli to'sin ekan bu keyingisi. 100 20 ming so'm bir donasi. Buni biz 4 metrli. 60 ming, 70 ming dedingiz. Bu 6 metrli strap bilamizchi bu. 50 ming so'm. Bir donasi 50 ming so'm, 6 metrli. Sarroblar 50 ming. Sarroblarimiz 50 ming so'mdan. Bo'ladi yoni? Besh metrli bular. Bular 40 ming so'mdan bunisi. Hop, bu 3 metrliklarni ham aytib berasiz endi. 10 mingdan 15 minggacha. 3 metrli. Tor metrli strapilamiz 20 ming so'mdan ekan bir donasi. Bunisi 30 ming so'mdan. Necha baqvatroq bularga qaraganda. Hop, mashq xatolarimiz endi 20 mingdan 30 ming so'mgacha. 3 metrliklar 10 mingdan 20 minggacha. 3 metrliklar. Bu bassamiz 10 ming so'm 1 kvadrati. Aka, endi telefon raqamingizni berasiz bizga. Xudo xolasa telefonlashib olib ketamiz. Necha? 90 li. 630. 1237. Ismingiz nima? Farhodjon, bemalol telefon qilib gaplashishlaringiz mumkin, xudo xolasa yetkazib beramiz. Xo'p, Abraznes Stabilizer 35 ming. Xo'p, Stabilizer Abraznoyimiz 12 ga 4, uzuni 4 metrli. 35 ming so'mdan bir donasi. Nechli bu razmeri? 7 ga 14, 4 metrli. 75 ming so'm bir donasi. Bu 3 metrlichi? 28 ming so'm. 3 metrli. 12 ga to'rimiz 28 ming so'm ekan bir donasi. Hop, strapilar 12 ga to'r. Abrazni strapillarimiz 35 mingdan qilib beraman dedi. Hop, bu brusimizni 2 metrli 12 ga 4 Abrazni strapil. 2 metrli 12 ga 4 Abrazni strapillarimiz mana 15 ming so'm bir donasi. Hop, terayekalarimiz mana razmeri 4 ga 4, uzuni 4 metrli, 5 metrli, 3 metrli bo'ladi. 1 metrini narxi 2,5 ming so'mdan 3 ming so'mgacha o'ray ekan. Kaltalari 2,5 ming so'm, 4 metr, 5 metrlari 3 ming so'm 1 metrini narxi. Hurmatli obunachilarimiz, qo'limizdan kelgancha mana teray bozoridagi materiallarni sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qildik. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta kanalimizga obuna bo'linglar va like'ni qattiqroq bosib yuboringlar. Bozorimizda bor jamiki materiallarni ko'rsatib o'tamiz birma-bir asta-sekinlik bilan. Xudo xolasa
sizlarga yoqadigan umiddamiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qildik Teray bozor deylardi videoga olgani. Keyingi videolarda ko'rsatib o'tamiz boshqa akamiz joylarini ham. Xudo xolasa.